И mana bunaqa komplekt. Yangi покрышка, покрышка yep-yangi. Anaqasi qalin. Mana bu yemiriladigan joyi qalin, усиленный hisoblanadi bu, anchaga yetadi. Mana bu yog'ini qalinligi u 1 santimetr. Ko'pga yetadi, yep-yangi. Mana tukchalari ham chiqib turibdi, bundan ko'p. И бэушный disk. Diskni uzunligi 210 millimetr. Standart eng andaqa самый широкий balon hisoblanadi bu. Buni anaqachilar, karting bilan shug'ullanadiganlar ko'p ishlatadi. И mana bunaqa anaqa ham bor, если kerak bo'lsa. Bu кольцо u mana bu yoqqa qo'yiladi. Kiydiziladida, keyin balon ishirilganda bu o'sha yerda turadi. Balonni mana bu yog'ida turadi. И bunda oson drift bo'ladi. Bizada электрический karting, buni ishlatmaymiz. Qolib ketdi. Shinani o'zida ham zo'r drift qiladi bizda электрический kartingda, chunki qanaqasini прошивка sini qilib qo'ysak, shinani o'zida ham aylanib ketaveradi. Бензиновый da mana buni qo'yish kerak обязательно, chunki бензиновый ozgina kuchi kamroq bo'ladi.